Avtomobillariga propanmi, metanmi? Siz shuni bilib oling. 12 bo'ladimi, Kia bo'ladimi, farqi yo'q. Hammasiga yuqori sifatda garantiyasi bilan propan metan установка qilib beramiz. Aka, agarda benzindan zo'r yuradigan bo'lsangiz, komfort yuradigan bo'lsangiz, baribir sizga propan kerak bo'ladi. Hozir men sizga propan ikkita plyusini sanab beraman. Aka, birinchidan, propan hamma joyda asosan bir xil bo'ladi. O'shani hisobiga va oktan kuchli bo'lgani hisobiga toza benzin qayerda bor deb qidirib yurmaysiz. Bir marta propan qo'yasiz, чётко yuradi. Faqatgina tanlovni to'g'ri qilishingiz kerak. Установка ni ideal qilsangiz, ahamiyat berib qo'ying, уже 1 soatda olib qo'ygan mashinalaringiz, 3 ta mashina olib qo'yganmiz. Agarda sizda Kia avtomobillar bo'lsa, bemalol o'zimizga olib kelishingiz mumkin. Xo'p, Kia Sonet avtomobiliga o'ziga tushadigan специал 8 ta injektorga moslashtirgan miyalar bilan, ya'ni propan установка. K5 avtomobilimizga ham xuddi shu xizmat, ya'ni propan установка qilib bermoqdamiz. Aka, shuncha aytaman, aka, siz obuna bo'lib turavering. Siz biz qo'yayotgan video обзор lar hammasini ko'rib chiqing. Qaysi запчасть qanaqa qilib qo'yish kerak, nimalarga ahamiyat berish kerak propan va metan bo'yicha, shu haqida to'liq bilganimizcha sizga ma'lumot aytib o'tamiz. Bu videoni maksimum propan va metanni sifatlisini qayerda qo'ysam bo'ladi deydiganlarga yuborib qo'ying. Agarda narx navosi va qanaqa jihozlar yig'ilgani qiziq bo'lsa, pastda raqam qoldiramiz lokatsiya va ma'lumot uchun. Obuna bo'lishni va layk bosishni ham unutmang.